gün osmanlar, osmanda kuyuş varlar. Kara kara aranlar, güzel hayat devam eder. Kara kara gün osmanlar. Turmush qurganlar xursand bo'lishibdi, baxtli bo'lishibdi. O'sha qarab yashashadi. Inshaalloh. Biz ham uyga keldik mana. Hammalaringizga sog'lik salomatlik tilab qolamiz. Omonlik tilab qolamiz. Bayramda maza qilib dam olyapsizlar. Hamma oilasi bilan mana biz ham bugun oilamiz bilan dam oldik. Ertaga ham davom ettiramiz. Keyin xudo xohlasa hamma o'qishga, ishga bo'lib ketadi. Biz har doim gidey san'atkorlar tayyor. Bizda bayramda ham xizmatdamiz sizlarga. Marhamat.